Assalomu alaykum qadrli fan va texnika kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan insoniyat tomonidan yaratilgan eng buyuk mo'jizalardan biri, yerliklarning kosmosdagi xizmatkori va galaktika haqidagi eng chuqur bilimlarimizning asosi bo'lgan Hubble kosmik teleskop haqida gaplashamiz. Ekran qarshisiga mahkamroq joylashib oling. Demak, biz boshladik. Hubble kosmik teleskopi. Koinot mo'jizalarga boy. Shu bois ham insoniyat yaralgandan buyon uning sir-sinoatidan boxabar bo'lishga intiladi. Ming yillardan buyon osmon, undagi yulduz va sayyoralarning joylashgan o'rni, ularga qarab yo'nalishlarni aniqlash butun boshli fan sifatida olim va donishmandlarni, balki oddiy fuqarolarni ham o'ziga jalb qilib keladi. Har bir davrning rivojlangan ilm fani esa ushbu jumboqlarning yechimiga birin-ketin javob topmoqda. Kosmik kemalar, yerning sun'iy yo'ldoshlari, koinot sayri uchirilgan, axborot texnologiyalari jadal taraqqiy etgan 20-asrda esa olim va mutaxassislar yana bir olamshumul kashfiyot, Hubble kosmik teleskopini insoniyatga taqdim etdi. Koinot sirlarini yanada chuqurroq o'rganish, javobsiz qolayotgan minglab savollarga oydinlik kiritish, qolaversa koinot qaridan hayot izlari va boshqa tamaddunlar bilan aloqa o'rnatishdek ham xayoliy, ham hayotiy orzu istaklarni amalga oshirish hamda ko'plab boshqa masalalar yuzasidan ushbu kosmik teleskopga qayta-qayta murojaat etilmoqda. Hubble, inglizcha Hubble Space Telescope (HST) kosmik teleskopi Yer shari orbitasidagi avtomatik observatoriya bo'lib, AQSh kosmik tadqiqotlar agentligi hamda Yevropa kosmik agentligining qo'shma loyihasi hisoblanadi. Ushbu teleskopga mashhur amerikalik astronom, galaktikalar nazarasi bo'yicha ko'plab ilmiy kashfiyotlarni amalga oshirgan olim Edwin Hubble nomi qo'yilgan. Kosmik teleskop to'g'risida so'z ketganda, ko'pchilikda haqli bir savol tug'ilishi mumkin. Shuncha ovoragarchilik va mablag' sarflab teleskopni koinotga olib chiqishning qanday zaruriyati bor? Axir yer yuzining havosi musaffo nuqtalarida ham ushbu ishni amalga oshirish mumkin-ku. Gap shundaki, Hubble kosmik teleskopi birinchi navbatda oddiy ko'z bilan ilg'ab bo'lmaydigan infraqizil va boshqa tur diapazondagi elektromagnit nurlanishlarini qayd etib boradi. Yer shari atmosferasining ta'siri sezilmaganligi bois sayyoramiz sathida joylashgan an'anaviy teleskoplardan 7-10 barobar aniqlikda ishlashi uning ustunligini ta'minlab beradi. Orbital teleskoplar haqidagi dastlabki mulohazalar German Obertning 1923-yilda olmon tilida chop etilgan Sayyoralar aro bo'shliqlardagi raketa asarida uchraydi. Shundan so'ng dunyoning ko'plab olim va astronomlari kosmik kenglikda faoliyat yurituvchi teleskoplar haqidagi turli nazariy ma'lumotlari, o'z ilmiy farazlari va amaliy takliflarini o'rtaga tashlashdi. Quyosh faolligini o'rganishga mo'ljallangan ilk kosmik teleskop Ariel loyihasi doirasida 1962-yilda Britaniyada samoga uchirildi. 1966-yilda NASA tomonidan uchirilgan OAO-1 kosmik observatoriyasi faoliyati akkumulyatorlarda kelib chiqqan nosozlik tufayli muvaffaqiyatsiz yakunlandi. Oradan 2 yil o'tib uchirilgan OAO-2 teleskopi esa yulduz va galaktikalardan taralayotgan ultrabinafsha nurlanishlarni qayd etib, 1972-yilga qadar faoliyat ko'rsatdi. Mazkur muvaffaqiyatli vazifa diametri 3 metr bo'lgan shishali yangi teleskop reflektorning yaratilishiga turtki bo'ldi. Ushbu loyiha shartli ravishda LST, inglizcha Large Space Telescope nomini oldi. Ko'zlangan maqsadlarni amalga oshirish, ishlash davrini uzaytirish uchun teleskop qimmatbaho ehtiyot qismlar bilan ta'minlanishi zarur edi. Bu esa loyiha uchun yirik miqdordagi mablag'ni talab etardi. Shunday qilib 1978-yilda ushbu loyiha qiymatining yarmiga teng bo'lgan 36 million dollar miqdordagi mablag' rasman ajratildi. Mablag' yetarli bo'lmagani bois teleskop oynasining diametri 3 metrdan 2.10 metrgacha qisqartirildi. Ayrim ehtiyot qism oskunalarini o'rnatish bekor qilindi.
umumi ko'rinish ham ixchamroq holga keltirildi. Yevropa kosmik agentligi esa quyosh batareyalari va boshqa bir qator ehtiyot qismlarini moliyalashtirishni o'z zimmasiga olib, buning natijasida yevropalik tadqiqotchilar kuzatuvlar vaqtining 15%ga egalik qilish huquqini qo'lga kiritishdi. 1983-yilda uchirilishi rejalashtirilgan teleskop 1980-yildan boshlab Hubble nomi bilan atalishi rasman tasdiqlandi. Uni qurish ishlariga ko'plab kompaniya va tashkilotlar jalb etildi. Jumladan teleskopning eng muhim qismlaridan bo'lgan optik ehtiyot qismlarini tayyorlash va yetkazib berish shu sohada yetakchi hisoblangan Perkin Elmer kompaniyasiga topshirildi. 30 nanometrgacha uzunlikdagi yorug'lik to'lqinlarini o'tkazishga qodir, odatiy teleskoplarga qaraganda 10 barobar samarali bo'lgan oynani yaratish uchun kompaniya yangi raqamli dasturlangan boshqarish tizimiga asoslangan texnologiyani sinovdan o'tkazdi. Asosiy oynani yaratish ishlari 1979-yilda boshlanib, 1981-yilning so'ngiga qadar davom etdi. Texnik va moliyaviy muammolar sababli uchirilish muddati tobora kechiktirilib kelinayotgan loyihaning umumiy qiymati 1986-yilga kelib 1,175 milliard dollardan oshib ketdi. So'nggi kechiktirilish 1986-yilning oktyabriga qoldirilgan bo'lsa ham, shu yilning 28-yanvaridagi Challenger samo kemasining halokati sababli ushbu reja yana bir necha yillarga ortga surildi. Bu vaqt ichida teleskop sun'iy ravishda tozalangan atmosfera muhitida saqlanib, buning uchun har oyda 6 million dollar miqdorda mablag' sarflandi. Loyihani ortga surilgani ilm-fan sohasidagi yangi yutuqlar bilan boyitilishiga ham xizmat qildi. Jumladan, yanada samarali quyosh panellari, yengil va mustahkam himoya qobig'i, zamonaviy bort kompyuterlari va aloqa tizimlari bilan ta'minlandi. 1988-yilda Shuttle samo kemalari parvozi tiklangach, 1990-yilning 24-aprelda Discovery STS-31 Shuttle parvoziga ruxsat berildi va navbatdagi kun uzoq kutilgan vazifa. Vazni 11 tonnali, uskunalarni qo'shib hisoblaganda 12 tonnadan ziyod tashkil etuvchi kosmik teleskop yer orbitasiga olib chiqildi. Loyiha boshlangandan samoga uchirilgunga qadar o'tgan 22 yildan ziyod vaqt ichida xarajatlarning umumiy miqdori 2.5 milliard dollardan oshib ketdi. 1999-yilgacha esa bu ko'rsatkich 6 milliard dollarlik ko'rsatkichni ham ortda qoldirdi. Muammolar tugagani yo'q. Parvozning birinchi haftasidanoq teleskopning optik tizimida turli muammolar yuzaga chiqa boshladi. Olingan suratlar yer sathidagi teleskoplar taqdim etgan tasvirlardan ham sifatli bo'lsa ham kutilgandek emas edi. Ehtiyot qismlarini joylashtirishdagi atigi 1.3 mm'lik bo'lgan xatolik bunga sabab bo'lgan deya qayd etildi. Shu maqsadda 3 yil ichida tasvirlarni yuqori aniqlikda olishga mo'ljallangan ikki oynadan iborat coaster tizimi ishlab chiqildi. Bu vaqt mobaynida teleskop bir qancha kuzatuvlarni olib bordi. Kamchiliklar mavjudligiga qaramasdan muhim ilmiy natijalarga erishildi. Jumladan tasvirlar sifatini oshirish borasida yangi algoritmlar ishlab chiqildi. Teleskopga ochiq koinotda texnik xizmatni ko'rsatish maqsadida ko'p bor foydalanishga mo'ljallangan Space Shuttle turkumidagi samo kemasidan foydalanildi. 4 marta amalga oshirilgan ekspeditsiya uchun koinotga 2 bor parvoz uyushtirildi. Endeavour STS-61 deb atalgan birinchi parvoz 1993-yilning 2-13 dekabrlarida amalga oshirilib, 10 kun ichida teleskopning optik tizimi takomillashtirildi. Ushbu ekspeditsiya ochiq koinotda amalga oshirilgan tarixdagi eng murakkab vazifalardan biri deya baholandi. Yuqori tezlikka ega fotometr uskunasi, keng burchakli va planetar kamera yangi modeldagi optik korreksiyalash tizimi bilan almashtirildi. Shuningdek, quyosh batareyalari va ularni boshqarish tizimi o'tkazgichlari, 2 magnitometr, 4 giroskop hamda raqamli bort boshqaruvi kompleksi almashtirildi. Atmosferaning yuqori qatlamida yo'qotilgan balandlik ham me'yoriga keltirildi. 1994-yilning 31-yanvarida NASA tomonidan vazifa muvaffaqiyatli yakunlangani va avvalgidan sifatli bo'lgan ilk tasvirlar olingani e'lon qilindi. Ikkinchi ekspeditsiya 1997-yilda amalga oshirildi. 11-21 fevral kunlari kosmik teleskopning ko'plab ehtiyot qismlari qayta ta'mirlandi yoki zamonaviy turlarga almashtirildi.
Natijada teleskop bir vaqtning o'zida bir nechta obyektlarni kuzatish va yuqori sifatli tasvirlarni olimlarga yetkazib turish imkoniga ega bo'ldi. 1999-yilning 19-27-dekabr kunlari o'tkazilgan 3A ekspeditsiyasida esa tizim yanada takomillashtirildi. Bort kompyuteri nurlanishlarga chidamli bo'lgan Intel kompaniyasining zamonaviy protsessor bilan ta'minlandi. Bu esa yerda amalga oshirilgan bir qancha hisob-kitob ishlarini shu yerning o'zida avtomatik tarzda bajarish imkonini yaratdi. Navbatdagi 2002-yilning 1-12 mart kunlarida olib borilgan Columbia STS-109 parvozlari chog'ida esa teleskop xira obyektlarni tasvirga olishga xizmat qiluvchi yangi texnologiyalar bilan boyitildi. Yangi o'rnatilgan quyosh batareyalari esa avvalgidan hajm jihatdan kichik bo'lsa ham 30% ko'proq energiya ishlab chiqarishga qodir edi. Bu esa barcha uskunalarning bir vaqtda ishlashiga ham zamin bo'lardi. 5-chi va eng so'nggi texnik xizmat ko'rsatish 2009-yilning 11-24 may kunlari amalga oshirildi. Ko'plab uskunalar takomillashgan zamonaviy turlarga almashtirildi. Teleskop imkoniyatlari yanada kengaytirildi. Dastlabki 15 yildan ziyodroq faoliyati davomida Hubble teleskopi 22 mingdan ortiq osmon jismlari va obyektlarning 1 milliondan ortiq suratlarini yerdagi boshqaruv inshootiga yubordi. Ular ichida shu vaqtga qadar butunlay noma'lum va sirli bo'lib kelayotgan ko'plab yulduzlar, tumanliklar, galaktikalar va sayyoralar mavjud. Har oylik jo'natilgan ma'lumotlarning hajmi 80 GB'dan oshadi. To'plangan barcha ma'lumotlarning umumiy hajmi esa 50 TB'ni tashkil etmoqda. Ushbu teleskop yordamida 399 nafardan ziyod astronomlar kuzatuvlarni olib borishdi. 4000dan ortiq ilmiy ish va ilmiy ommaviy maqolalar chop etildi. Mazkur teleskop ma'lumotlariga asoslab tayyorlangan maqolalar boshqa manbalarga qaraganda 2 barobar ko'proqni tashkil etadi. Har yillik 200 ta tan olingan ilmiy ishlarning 10% ham ayni Hubble bilan chambarchas bog'liqdir. Hubble teleskopi yordamida quyida muhim ilmiy kashfiyot va koinotning shu vaqtga qadar noma'lum bo'lgan sir asrorlari ochildi. Shumaker-Levy kometasining Yupiter sayyorasi bilan to'qnashuvi, Pluton sathi, Saturn, Yupiter sayyoralari va Yupiterning Ganymed yo'ldoshida ro'y bergan ultrabinafsha qutb yog'dulari yuqori tiniqlikda tasvirga oldi. Shuningdek, quyosh tizimidan tashqarida boshqa sayyoralar haqidagi ko'pgina ma'lumotlar oydinlashdi. Orion tumanligida ko'p miqdordagi proplit sayyoralar, ya'ni zich gazdan tashkil topgan yangi yulduzlar atrofida aylanayotgan sayyoralar aniqlandi. Mazkur ma'lumotlar bizning somon yo'li galaktikamizdagi ko'pgina yangi paydo bo'lgan yulduzlarda ham shu kabi sayyoralar mavjudligini ko'rsatdi. Shuningdek, kuzatuvlar jarayonida galaktikalar markazidagi ulkan massaga ega qora tuynuklar va ularning galaktikalar xususiyatiga ko'rsatuvchi ta'siri haqidagi nazariyalar ham qisman o'z tasdig'ini topdi. Hubble kosmik teleskopi yordamida kvazarlar, olis galaktikalarning faol yadrosi, galaktikalardagi eng yorug' obyektlarni kuzatish jarayonida esa borliqning muntazam kengayib borayotganligi haqidagi nazariyalar qisman o'z tasdig'ini topdi. Uning yoshi 13.7 milliard yilga teng ekanligi ham ma'lum bo'ldi. 2004-2009 yillar davomida olingan tasvirlarni o'rganish esa Neptun atrofida aylanuvchi yana bir yo'ldosh S2N1 ning mavjudligini ko'rsatdi. Hubble teleskopi orqali olib borilayotgan kuzatuvlar jarayonida bir guruh olimlar qo'shni quyosh tizimiga yaqin hududdagi yulduz atrofida aylanuvchi 5 ta egzosayyora atmosferasida suv alomatlari mavjudligini aniqlashdi. Science Daily nashrida yozilishicha, ushbu sayyoralardagi suv mavjudligini isbotlovchi alomatlar ularning har birida turli ko'rinishda namoyon bo'lgan. Maryland shtati universitetining Drake Deming boshchiligidagi astronomlari Hubble teleskopiga o'rnatilgan keng burchakli zamonaviy Wide Field Camera 3 kamerasi yordamida suv alomatlarini infraqizil to'lqinlar diapazonida tasvirga olishga muvaffaq bo'lishgan. Ta'kidlash o'rinliki, ayni paytda Hubble teleskopida qo'llanilayotgan Wide Field Camera 3 kamerasi yer yuzidagi eng noyob tasvirga olish uskunalaridan biri bo'lib, zaminimizning trillionlab kilometr olislikdagi egzosayyora atmosferasini sinchiklab kuzatish imkonini beradi. To'g'ri, olingan tasvir darhol u joyda suv mavjudligini anglatmaydi,
Bunun için olma uçunca ravişte kocalar izlenir, sop kitap işler namal yaşırışlar bir hal doğru geledi. Teleskopçı ulanış. Hubble teleskopuda kuzatolar olup borç uçun her bir kişi ya ki muhasese müracaat kılışı mümkün. Bu okşu üstteki arizalar yılda bir marata beyine kabul kılınadı. Shuning uchun bo'lsa kerak, teleskopda koinotni kuzatish istagida bo'lganlar sonining nihoyatda ko'p ekanligi kuchli raqobatni paydo qilgan. Arizalar ko'zga ko'ringan havaskor astronomlardan tashkil topgan kengash tomonidan ko'rib chiqiladi va eng original taklif avval kuzatilmagan, amalga oshirilmagan loyihalar tanlab olinadi. Hubble teleskopining koinotga chiqarilganligiga chorak asrga yaqin vaqt o'tdi. U o'z zimmasiga yuklatilgan vazifalarni deyarli ado etdi. Ilm-fan sohasidagi eng ko'zga ko'ringan yutuqlardan biri sifatida insoniyat tarixida o'ziga xos o'rin egallagan teleskop 2014-yilda faoliyatini tugatdi. Uning o'rniga esa eng so'nggi ilm-fan axborot kommunikatsiyalari yutuqlarini mujassamlashtirgan yangi kosmik teleskop James Webb egallaydi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosing, kanalga obuna bo'ling va do'stlaringizga ulashishni ham unutmang.